Quyosh ketar shirin uyquga O'z o'rnini bo'shatib tunga Shunda atrof birdan yorishar Ko'chalarni to'ldirib nurga Yorishadi undan dillar ham Butun borliq bo'lar nurafshon Tong otguncha quyosh kulguncha Osuda tun bo'lar charog'on Oqshom menga sehrli bo'lib Qarshilaysiz tunni baxt bilan Chunki sizning orzularingiz O'shaladi Nura Light bilan Nura, hayotingiz nurga to'lsin